Assalomu alaykum yurtdoshlar, Xorazm Argon obunachilari. Ina bugun tayyor kadrlar keldi. Bizlar экзамен topshirmoqqa reklama berganimizdan keyin Turkiya davlatine ishga ketish uchun экзамен topshirdilar. Plastinkadan потолочный сварка. Bo'lgandan keyin cho'qmanib. Natijalarni ko'rishlaringiz mumkin. Yana Sharafaddin Jahongir, Sharapov Jahongir, Nabiyev Rahmaddin и Matjanov Faxriddin. Ina обратный валик lari потолочный urilgandan keyin и облицовка si. Обратный валик i, облицовка si. Обратный валик i, облицовка si. Shundan keyin shunday потолочный сварка ni urishni вертикальный, горизонтальный urishni bilsa, murojaat etinglar. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Kelib экзамен jarayonidan o'tgandan keyin Turkiya davlatine yetish imkoniyatlaringiz bor. Rossiya Federatsiyasida ham ishlarimiz bor. Yetib turibdi yigitlarimiz. Toza ishini tayyor kadrlar bo'ladigan bo'lsa, ko'rsatib o't. Tayyor kadrlar bo'ladigan bo'lsa, murojaat etinglar. Сварка ni avvaldan biladigan professional сварщик larni taklif etamiz. Kelib murojaat etib, экзамен dan o'tgandan keyin yetishlaringiz imkoniyatlaringiz bor.